Dahshat MMA kanalining bugungi menyusida ertangi bo'lib o'tadigan Francis Ngannou, bundan tashqari Stipe Miocic va boshqa janglarni qayerda ko'rish va jang manzili. Habib Nurmagomedovning dvoyurdnoy ukasi Abu Bakar Nurmagomedov Conor McGregor mag'lubiyatidan keyin unga achinganini gapirdi. Eslatib o'taman, u ham ertaga jang qiladi. Kasallik tufayli yo'q bo'lib ketgan Hamza Chimayev birinchi bor intervyu berdi va unga aslida nima bo'lganligi haqida gapirib berdi va boshqa xabarlar. Salom do'stlar, sizlar bilan Dahshat MMA kanali va aynan shu eng oxirgi xabarlar haqida bugungi videoda gaplashamiz. Albatta do'stlar, sifatli va chiroyli videolar bo'layotgani uchun bitta dahshat like bosib oling. Bizga boshqa narsa kerak emas. Hammangizga tushunganingiz uchun rahmat. Video AdingsBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topovi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm beriladi. Habib dvoyurdnoy ukasi Abu Bakar Nurmagomedov eslatib o'taman, ertaga uni jangi bo'ladi. Conor McGregor mag'lubiyatiga o'zining fikrini aytib o'tdi. Eslatib o'taman do'stlar, Abu Bakar oxirgi jangida mag'lub bo'lgandan keyin Conor McGregor Twitter dunusidan juda ham ko'p kulgandi. Abu Bakar bo'lsa bunga javoban bunday qilmadi. Hattoki Conorga rahmi kelayotgani haqida gapirdi Abu Bakar gaplari. To'g'risini aytsam, Conor jangini jonli efirda ko'rmadim, qismlarini ko'rdim va Dustin uni nokaut qilganini ko'rdim. To'g'risini aytsam, unga rahmim keldi. Uni stoykada sharmanda qilishdi. Dustin Poirier o'zini game planini low kicklari bilan zo'r ko'rsatdi, yaxshi ish qildi. Conor mag'lub bo'lganda o'ta xursand bo'lmadim, ammo bu jangda kim uchish menga qiziq edi, ya'ni kim qanaqa. Men hech qanday qilib bu jangga reaksiya bildirmadim. Habib qaytmaydi, Habib hamma ishni qilib bo'lgan. Ammo Conorga nisbatan menda ozgincha negativ bor, ya'ni u shaxsiyatga tegsa, albatta bu gaplarga javob berish kerak. Do'stlar, ertaga asosiy kartdan oldingi kartda Abu Bakr jangi bo'lib o'tadi va birgalikda bu jangni tomosha qilamiz va bu gal u yutishini tilab qolamiz. Uni gaplariga o'zingizlarni fikringizni bildiringlar. UFC'ning bo'lajak yulduzi Hamza Chimayev Sport 24 kanaliga bergan intervyusida unda oxirgi 2 oyda nimalar bo'lgani haqida gapirib berdi. Eslatib o'taman do'stlar, Hamza koronavirusga chalingandi va tuzalib qaytib trenirovka qilgan paytda qon bilan yo'talgan. Keyin kasallik og'ir kechgandan keyin faoliyatimni tugataman deb aytgandi. Ammo ko'pchilik odam taxmin qilgandek, bu hissiyotlar orqali aytilgan gap ekan. Shuning uchun o'zini yaxshi his qilib Hamza Chimayev qaytdi. Hozir menda hammasi yaxshiman, tuzaldim, trenirovkalar qildim va Ramazondan keyin qattiq trenirovkalarni boshlaymiz. Instagramdagi gaplarim hissiyotlar orqali edi, chunki 2 oy kasal bo'ldim, umuman tuzalmadim. Faqatgina kasal edim, jang qila olmas edim, trenirovka qila olmas edim. Shunga shunday so'zlar mendan chiqqan, ammo u yerda men so'z berdim va shunga o'xshagan gaplar yo'q edi. Men o'shanda balki yetib kelgandir degandim. Shunga Parvardigor bizga nimani tayyorlab qo'yganini bilmaymiz. Balki men ertaga o'lib qolarman, balki meni raqibim bilan nimadir bo'lar. Nima bo'lsa bo'lsa deb aytib o'tdi Hamza Chimayev. Albatta do'stlar, biz ham Hamza Chimayev bu gaplarni, ya'ni hissiyotlar orqali aytganini taxmin qilgandik, shuning uchun shunday bo'lib chiqdi. Va endilikda mana ovoz yozayotganimda xabar keldi, Hamza Chimayev keyingi jangi iyul oyiga Neil Magny bilan mo'ljallanayotgan ekan. Albatta do'stlar, Hamza Chimayev kutib qolamiz va uni bu bergan intervyusiga o'zingizlarning fikringizni bildiringlar. Bu paytda bo'lsa UFC'da 2 vazn sobiq chempioni Conor McGregor Dustin Poirier bilan 3-chi jangidan oldin mazza qilib dam olmoqda. Ertangi bo'lib o'tadigan Stipe Miocic va Ngannou jangiga intriga oshib bormoqda. Bu safar Ngannou Stipe'ni qaltis tarzda nokaut qilishni aytib o'tdi. Albatta men birinchi jangimizdan keyin xatolarim ustida ishladim. Men Stipe bilan jangga birinchi jangda kayfiyatda chiqmayman. Bu ahmoqona jang edi. Men birinchi jangimni tomosha qilayotganimdan o'zimdan o'zim so'rayman. Bu bola kim deb? To'g'risi, men odamni tanimayman. Nima bo'lsa bo'ldi. Stipe o'sha kecha zo'r jangchi edi, ammo meni birinchi jangimga tayyorgarligim yomon edi. Bundan tashqari o'shanda meni hayotimda qora kunlar bo'layotgan edi. Men trenirovkamni hattoki qayerda o'tashimni ham bilmaganman. Fransiyadanmi, Las Vegasdanmi? Hozir bo'lsa men umuman boshqa hayvonman.
CP u bilan jangi birinchi jangdek Ngannou chiqadi deb o'ylasa xato qiladi. Bu safar men fenomenal formadaman. Odamlar hayron qolmoqdilar, ammo men qolgan janglarimga o'xshab CP Miochichni nokaut qilaman, qaltis va ayab o'tirmayman. Menda boshqa chora yo'q. Menda hech qachon hakamlarga ishim qolmaydi. Agar jang hakamlargacha borsa, meni fikrimcha bu 100%lik g'alaba emas. Men CPni hurmat qilaman, yaxshi odam, ammo berkitmayman. Jangda uni boshini uzib tashlayman. Nima bo'lganda ham buni qilishga harakat qilaman. Ha, bu faoliyatimdagi eng muhim jang. Ammo men bunga imkoniyatdagi qaramoqdaman. Men o'zimni zo'r his qilmoqdaman. Mening vaqtim keldi. O'sha mag'lubiyat uchun o'ch olmoqchiman, deb aytib o'tdi Frensis Ngannou. Albatta do'stlar, boshlanishda men ham Frensis Ngannou bu revanshni shubhasiz oladi deb o'ylayotgandim, ammo vazn o'lchash marosimida ma'lum bo'lgandek 13 kg Stipe Miochichdan og'ir bo'lib chiqdi, ya'ni Frensis Ngannou. Albatta u boshlang'ich 1-2 raundlarga ishonadi, ya'ni o'zini zarbasini ishlatish uchun va albatta shunga harakat qiladi. Ammo nabodo 2 yoki 3 raunddan o'tib ketsa, Ngannou uchun bu juda ham qiyin bo'ladi, u charchab qoladi, chunki 13 kilo ortiqcha vazn. Bundan tashqari Stipe Miochichdek chempion, ya'ni kamarni himoya qilish bo'yicha rekord va u ko'p jangchilarning taktikasini, bundan tashqari ularni kitobda o'qiydi, bundan tashqari ularni birinchi jangida Stipe Miochich aynan shu taktikani ishlatib, uni tez charchatib qo'ygandi. Shuning uchun do'stlar, bilmadim, albatta udarka sifatida Frensis Ngannouda har doim imkoniyat bo'ladi, ya'ni 1-2 raundda va undan keyin bo'lsa Stipe Miochich aqlini ishlatib bu jangni olib ketishi mumkin. Albatta do'stlar, bunga o'zingizlarning fikringizni bildiringlar, nima desanglar deylar, ammo shaxsan mani fikrimcha baribir ham 13 kg bu katta rol o'ynaydi. Bu paytda bo'lsa boks afsonasi Mike Tyson Stipe Miochich va Ngannou jangi o'zining fikrini bildirdi. Menga bu jang yoqmoqda. Men har doim UFC asosiy janglarini kuzataman. Ammo og'ir vazndan urushayotganlarida menga 2 barobar qiziq. Har doim men bu bolalarga qarayotganimda, men bu bolalar bilan urushganimda natija qanday bo'lardi deb so'rayman. O'shanda men o'zimga eslataman. La'nati, nima haqida o'ylamoqdasan? Sen Roy Jones, Holyfield kabi veteranlar bilan jang qilishing kerak. Qayerga qaramoqdasan deyman. Shuning uchun bu jangda meni fikrimcha favorit yo'q, ammo chempion Frensis mag'lub qilgan. Shunday emasmi? Frensis juda ham yoqimli bola. Men unga muxlislik qilaman, ammo meni fikrimcha jang birinchi marta bo'lgandek bo'ladi. Bilmadim, meni fikrimcha ularning birinchi jangidan keyin Frensis o'zgardi deb o'ylamayman. U hali ham senga buldozerdek qarshilik qiladi va albatta senga rahim qilmaydi, ammo boshqa tomondan unda bu narsa juda ham yaxshi o'xshaydi. Shuning uchun ikkisi uchun qiyin jang bu Godzilla va King Kong jangi bo'ladi, deb aytib o'tdi Mike Tyson. Albatta do'stlar, bunday janglar haqida Mike Tysonning gapi kelsa, bu juda ham qiziqarli bo'ladi va uni gaplarini biz hurmat qilishimiz kerak. Shuning uchun men Mike Tyson ham gaplariga qo'shilaman. Endi bo'lsa asosiy xabar do'stlar, bu janglarni qayerda ko'rish mumkin? UzReport kanalida bu janglarni bermas ekan, shuning uchun ekraningizda chiqib keldi Dahshat MMA rasmiy Telegram kanaliga o'tinglar. Jang boshlanishidan, ya'ni asosiy kart boshlanishidan yarim soat, 1 soat oldin men silka tashiyman, o'sha yerda birga tomosha qilamiz. Men ham o'sha silkalar orqali tomosha qilaman, chunki menda ham UFC podpiskasi yoki shunga o'xshagan narsalar yo'q. Shuning uchun men ekraningizda chiqib keldi Dahshat MMA, shuni Telegram qidiruv joyiga yozsanglar bizani kanalimiz chiqib keladi. Do'stlar, bizda bitta kanal, ya'ni 7700 obunachi bor, qolgani fake. O'sha pastda silkasi bor, o'sha 7700 yoki o'sha Dahshat MMA deb mana ekraningizda yozsanglar, o'sha bizani kanalimiz. Boshqa bizani kanalimiz yo'q. Bizani videoyimizni o'g'irlab ko'p kanallar qo'yadi, shuning uchun albatta ulardan chiqib ketinglar va bizani kanalimizga kiringlar. Mana 7700 obunachisi bor. O'tayotgan yillarda odam ko'p bo'lishi mumkin, tabiiy, chunki bu videoni ko'rib ko'p odamlar o'tgan. Shunga fake deb o'ylamanglar. Shu 7700 yoki 7700 dan oshadi. O'shatga janglarni silkasini tashiyman. Bundan tashqari jang tugagandan keyin hamma janglarni to'liq SD variant 1-2 soatdan keyin tashiyman. U kanalda qolgan barcha janglar bor, ya'ni oxirgi 1 yilning ichidagi hamma janglarni kirib ko'rib chiqsanglar ham bo'ladi. HD variantda Conor, Habib, hamma janglar. Shuning uchun albatta pastga tushinglar, kanalimizga kiringlar, o'tgan obuna bo'linglar, chunki YouTube'da birinchi video chiqsa, o'tga birinchi bo'lib xabar beraman. Shuning uchun albatta Dahshat MMA rasmiy Telegram kanalimizni kutaman do'stlar. Hammalarga rahmat, ertaga jangdan keyin uchrashamiz. Mana hozir 10 tomonidan chiqib keldi do'stlar. Buni oldingi chiqargan videoyim, ya'ni Stipe Miochich va Frensis Ngannou press konferensiyasi, uni ham ko'ringlar. Ham zo'r chiqqan, chunki o'zbek YouTube'da bunaqa press konferensiya, bunaqa dublyajlar hech kim qilmaydi. Ya'ni bunaqa janglar faqat Habib Conor bo'lsa asosan chiqarishadi. Shuning uchun aynan Dahshat MMA va O'zbekistonda MMA qanaqa turayotganda rivojlanishi uchun bunaqa tarjimalarni chiqarib turaman, chunki bunaqa tarjimalardan deyarli daromad bo'lmaydi. Shuning uchun albatta Frensis Ngannou va Stipe Miochich Dahshat dublyajini ko'ringlar, like bosinglar do'stlar. Albatta ertaga bizdan kanal bilan qoling. Ertaga jangdan keyin hamma asosiy janglar haqida videolar chiqaraman. Dahshat MMA kanali siz bilan do'stlar, siz ham biz bilan bo'ling. Hammaga rahmat.